Bugungi yig'ilishda o'sha olish istagini bildirgan 57 nafar yoshlardan o'rganib chiqilib, shularning 14 nafar yoshlari o'zlarini kirit olish istagini bildirib, ya'ni bu summalari asosiy maqsad 300 million so'mdan yuqori bo'lgan va garov ta'minotiga ega bo'lgan yoshlar o'zlarini tadbirkorlik faoliyatlarini boshlash istagini bildirishdi va ularni garov ta'minotlari o'rganilib, qayta maosh stavkasi 14% bo'lgan taqdirda ham bu ya'ni bu tomonidan beriladigan imkoniyat 13% taqdim qilinyapti. Bu Navoiy viloyatida tadbirkorlikni rivojlantirish uchun yana bir katta imkoniyatlarni yaratib beradi. Hokimliklar bilan hamkorlikda, mahallalar bilan hamkorlikda, yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda birgalikda o'sha yoshlarni ta'limga jalb qilish borasida va yoshlarni o'sha bir foydali mehnatga jalb qilish borasida tadbirkorlik yo'nalishlari bo'yicha ishlarni amalga oshirish bo'yicha kelishib oldik va o'sha yoshlarni besh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, huquqbuzarlik va jinoyatchiliklarni oldini olish borasida qaratilgan chora-tadbirlar belgilab olib, o'sha hamkorlikdagi vazifalarni tushunib oldik.